ko'p holatlarda magnit bo'ronlarda insonlar aziyat chekishadi. Qon bosimi oshishga moyil insonlar yoki bosh miya ichki bosimi bor insonlar. Venozniy zastoy deymiz, o'sha venoz dimlanish deyiladi. Shunaqa patologiyasi bor insonlarda ham magnit bo'ronlarda bosh og'rig'i bo'lib turadi. Bunday bemorlarga biz nima tavsiya beramiz bu holatlarda? Iloji boricha shunday kunlarda emotsional labil bo'lmaslik, ya'ni xotirjamlikda yurish, jismoniy harakatni kamaytirish, iloji boricha kunga chiqmaslik va xotirjam holatda salqin joyda o'tirishni tavsiya beramiz. Agar ular shu tavsiyalarimizga amal qilsalar, magnit bo'ronining ta'siri minimal bo'ladi. Ya'ni qon bosimi oshishi mumkin, juda ham kuchli oshmaydi. Yoki o'sha bosh miya ichki bosim bor insonlarda yoki venoz dimlanish bor insonlarda bosh og'rig'i minimal bo'ladi. Agar bu narsaga amal qilmasalar, albatta gipertonik kriza ham uchrashi mumkin va bu og'ir holatlar bilan tugashi mumkin. Ya'ni gipertonik kriz deganda biz to'satdan qon bosimi juda ham baland sonlarga oshib ketishi, oldin ko'rinmagan sonlar bo'lishi ham mumkin yo'qda. Shuning hisobidan yomon asoratlar bilan hattoki insultgacha ham borishi mumkin. Shuni hisobga olib, bunday holatlarda yuqorida keltirilgan tavsiyalarimizga amal qilishlari o'zlariga foydali bo'ladi. Qon bosimi oshib yuruvchi bemorlar doimiy o'z dorilarini ichib yurishlari kerak. Xalqimizda, yurtdoshlarimizda faqat oshgan vaqt ichaman degan fikr bor. O'zlari bilmay qolishadi. Ya'ni qon bosimi 10 mm simob ustundagi oshganda bu kuchli boshida bilinadi va vaqt o'tib organizm adaptatsiya bo'ladi. Ya'ni shu holatga ko'nika boshlaydi va ko'nika boshlagandan keyin bosh og'rig'i ham sezmasligi mumkin. O'zlar bilmagan holda 140, 150, 160 gacha o'zlar bilmagan holda yurishlari mumkin va bu boshqa kasalliklarni rivojlanib keltirish ehtimolini oshirib yuboradi. Bosh miya ichki bosimi va albatta normal holatda normal ichki bosim va shuna bemorlar borki, bosh miya ichki bosimi balandroq. Bu tug'ilish bilan bog'liq ham, ya'ni yoki ortilgan bo'lishi mumkin. Bunday holatda albatta kerakli bo'lgan davo rejalari bor normal holatga tushirish uchun bemorni. Shunday holatlar borki, agarda bosh miya ichki bosimi juda ham baland bo'lsa va buni medikamentoz terapiya bilan biz yordam bera olmasak, ya'ni dori-darmonlarning operativ yo'llari ham bor. Ya'ni bu ko'proq travmadan keyingi bemorlarda bo'lishi mumkin yoki shunday tug'ilgan bemorlarda ham bo'lishi mumkin. Xalqimiz orasida ko'p aytiladigan migren kasalligi o'zi har bitta migrenim bor degan bemorlarda uchramaydi. Ya'ni bosh miya og'rig'i turlari bor. Bu головное боль напряжение deyiladi, ya'ni zo'r qishi bosh og'rig'i bo'lishi mumkin. Ko'p holatlarda bir-biriga uchraydi. O'xshaydi. Ko'p holatlarda bir-biriga o'xshaydi. Agarda haqiqatdan nevrolog tomonidan migren diagnozi qo'yilgan bo'lsa, hozirgi kunda migren kasalligi zamonaviy yechimlardan biri bu batonoterapiya deyiladi. Ya'ni batonoterapiya bu muskullarini spazmni oldini olib, bemorni migren xurujidan saqlab turadi. 6 oygacha, 8 oygacha bemorlar o'zlarini yaxshi his qilib kelishyapti. Bu muolajani biz keng qo'llab kelyapmiz. Agarda yordam kerak bo'lsa, bemorga murojaat qilishlari mumkin. Nasl suradimi migren? Nasliy moyillik bo'lishi mumkin. Batonoterapiya muolajasi xalqimiz orasida botoks deb nomlanadi. Botoks bir batonna toksin preparatini nomi aslida. Juda ham ko'p turlari bor bu preparatni. Hozirgi kunda batonoterapiya nafaqat kosmetologiyada va nevrologiyada va boshqa yo'nalishlarda ham keng qo'llanib kelandi. Chet el malakasini O'zbekistonga tatbiq qilgan holda hozirgi kunda biz nevrologik kasalliklarda juda ham ko'p turlarida. Masalan, migren, blefarospazm, migren bosh og'rig'i, blefarospazm ko'zlarni yumilib qolib ochilmasligi, gemifatsial spazm deymiz, yuzni bir tomoni juda ham qattiq tortishishi, o'zi boshqarmagan holda ko'zi, yuzi, og'zi,
qoshi tortilib ketishi, yumilib ketishi, bruksizm deyiladi. Kechasi tishlarni bir-biriga tirishtirib, muskullari tirishishi. DCP kasalliklarida qo'l, oyoq, bo'yin sohasidagi muskullarni tonusi oshib qotib qolishi qo'llar. Insultdan keyingi holatlar, travmadan keyingi holatlarda qo'l oyoqdagi harakatlarni muskullar tonusi oshganini hisobiga qotib qolishi, cheklanishi. Batonoterapiya metodi hozir nevrologiyada alohida bir yo'nalish sifatida rivojlanib kelyapti va batonoterapevt sifatida mutaxassislar ham rivojlanib boryapti. Hozirgi kunda bu yo'nalishda biz aktiv ish olib boryapmiz. Masalan, bizga 20 kun avval ko'zlari boshqara olmay yumilib ketadigan bemorimiz murojaat qildilar, ya'ni qovoqlarini ocha olmasdilar, kunda umuman yura olmasdilar, ko'chaga chiqqanlarini juda ham qiynalardilar. Shuning hisobidan xonada o'tiradigan bo'lib qolganlar 8 yil bo'lgan bu bemorimizga, ya'ni 8 yildan beri bemor shu holatda. Bu juda ham ayanchli holat. Bu holatga biz ko'rdik bemor holatini va tashxisi aniq qo'ydik, ya'ni blefarospazm tashxisi qo'yildi va butun dunyoda bu tashxisga optimal hozirgi kundagi davo batonli terapiya. 2016 yildan beri shu mani nima nervlarim joyida emas edi, mani ko'zlarim yumilib ketar edi, mana qaltir yumilib, ana bir kishi o'tib ketsa ham bilmas edim, bir joyga yursam ham yiqilib tushar edim, ushlab yurar edim, bir kishi o'tib ketsa ham ko'rmas edim, ko'zim yumilib ketar, ovqat yesam ham ko'zim yumilar edi. Baraka topsinlar, mana 20 kun bo'lyapti, kelgan qarindosh urug'larim, qo'shnilarim hammasi maqtayaptiki, ko'zingiz ochilib qolibdi, ko'zingiz ochilib qolibdi deyishadi. Voy, bormagan joyim qolmagan, lechini olmagan joyim qolmagan, dori ichmagan joyim qolmagan. Unisi ham aytadi, asabdan deydi, dori yozib beradi, allergiya tutadi. Munisi ham asabdan deydi, dori yozib beradi, allergiya tutadi. Mani ana davlinlarim ko'tarilib ketadi, kelinim qo'ymaydi, keyin ichmang deydi. Mana shu bilan men dorilarni hammasini nima qilib qo'yamanda, ich olmayman. 4-5 ichsam, o'sha davlinim ko'tarilib ketadi. Hozir Xudoga shukr, mana davlinim ham ko'tarilgan yo'q. Ana o'zimni juda ham erkin tutyapman. Ya'ni batonni toksin moddasini kerakli nuqtalarga jo'natib, muskullarni yumshatganimiz hisobiga bemorlar o'zlarini yaxshi his qiladilar, ko'zlari ochiladi va yuqorida sanab o'tilgan patologiyalarda ham xuddi shunaqa yordam beradi. Batonli terapiya o'zi odatda mana kosmetologiyada botoks qo'llanilganda ham uzoq 1 yilga ta'sir qiladi. 1 yildan keyin yana kelasi deyishadi va ana o'sha ajinlar 1 yildan keyin yana ham ortgani kuzatiladi, ya'ni muskullar bo'shashib. Qay darajada xavfli va qancha muddatda olib turish kerak bemorlar? Batonli toksin yoki shu botoks nomli preparatlar bu Xiamin nomidagi preparatlar ham bor, Disport har xil turlar bor demoqchiman. Batonli toksinni o'zi kelib chiqishi bu Clostridium botulinum degan bakteriyadan toksin olingan, ya'ni bu botulizmni chaqiruvchi bakteriya. Eshitgan bo'lsangiz, botulizm degan kasallik bor. Zaharlangan konservantlarni bilmasdan iste'mol qilganda botulizm rivojlanadi va butun organizmni, muskullarini, nerv sistemasini zararlaydi. Buni oqibatida nafas olish qiyin bo'ladi, qo'l oyoqda falaj rivojlanadi, ko'zda ikkilanish, yutinish qiyinlashishi, umumiy holsizlik rivojlanib, bemorni o'limga ham olib kelishi mumkin. Ammo olimlar tomonidan 1990-yillar atrofida batonli toksin laborator sharoitlarida Clostridium botulinumdan ajratib chiqarilgan va laborator sharoitida bu toksindan biz hozir keng ishlab chiqariladi, ishlatilayotgan batonli terapiya yo'nalishida ishlatiladigan moddani olishgan. Ya'ni bu yerda u zahardan juda ham kam miqdorda konsentratsiya qolgan va terapevtik miqdor deyiladi bu, ya'ni bemorga umuman zarar yetkazmaydigan dozalar agarda to'g'ri qilinsa. Albatta, batonli toksinni agarda noto'g'ri qilinsa, ya'ni professional inson qilmasa, har xil asoratlar bo'lishi mumkin. Kosmetologiyada masalan, yuzda asimetriya ko'p bemorlar murojaat qilishgan kosmetologlardan keyin ham, ya'ni yuzdagi qoshda, ko'zda
lab atroflarida asimetriya ham rivojlanishi mumkin. Asimetriya deganda ikkita yuzi ikki xil bo'lib qoladi. Ya'ni ko'p juda ham faktorlar bor. Ya'ni professional mutaxassis qilgan insonlarda ham uchraydi bu. Ya'ni yuzni, odamni o'zini o'ziga xosligi bor. Har tomonlama agar inobatga olinsa, botulinum toksin faqat foydaga ishlaydi. Agarda dozada adashsa yoki insonlar o'sha kelgan murojaat qilgan bemorlar aytilgan tavsiyalarga rioya qilmasa, albatta asoratni ham ko'rishi mumkin. Ta'siri qancha muddat ketadi? Instruksiya bo'yicha ta'siri o'zi 3-6 oy davomida. Instruksiya bo'yicha, lekin bu ko'p faktorlarga bog'liq. Insonning qanchalik immuniteti kuchli, inson qanday kasalliklar bilan og'rigan, ya'ni qanday dorilar ichib yuradi, asab qanchalik tez, ya'ni juda ham asabiy bemorlarda asab taranglik nisbatiga botulinum terapiya ta'siri sal qisqaroq bo'ladi. Qanchalik aktiv bemor, ya'ni metabolizm deymiz, sport bilan shug'ullanadigan insonlar, masalan, kosmetologik protseduralar olsalar ham, ularda oddiy insonlarga nisbatan ta'siri qisqaroq bo'lishi mumkin. Qarshi ko'rsatmalar, bir necha qarshi ko'rsatmalar bor. Bu birinchisi allergik reaksiyalar. Agar bemorlar allergik reaksiyalar kuchli bo'lsa, toksin olinmagan ma'qul yoki o'ta ehtiyotkorlik bilan qilinadi, ya'ni probadan keyin. Agar insult o'tkir davrida bemorlar vaqtida murojaat qilishsa, yaxshi natijalarni qo'lga kiritsa bo'ladi. Ya'ni agar bemor 4 soat ichida insultdan keyin, ya'ni insult simptomlari boshlandi, nimalar kiradi? Masalan, gapirishda nutq buzilishi, yuzdagi, qo'ldagi uvishlar, qo'l oyoqdagi bir tomonlama odatda bo'shashishlar, harakat cheklanib qolishi, umumiy bosh og'riqlari, bosh aylanishlari, ko'ngillanish, qusish. Bu holatlar agar bemorlarda kuzatilsa, yutinish buzilishi, masalan, suv ichganda qalqib ketish. Bu holatlar bemorlarda kuzatilsa, zudlik bilan tez yordam chaqirishlar kerak va zudlik bilan kasalxonaga yetkazish kerak. Ya'ni uyda qolish tavsiya berilmaydi. Hozir butun dunyoda qo'llanilayotgan yaxshi metodlar bor. O'ylaymanki, tez orada O'zbekistonga ham bu kirib keladi. Trombolizis, trombekstraksiya degan metodikalar bor. Bu birinchi 4 soatda kelgan bemorlarga juda ham qo'l keladi. Ya'ni o'sha aytaylik tromb tomirlarida yig'ilib qolgan tromb bo'ladigan bo'lsa, tiqilib qolgan bu trombni eritib olish yo'nalish yo'li bu. Ya'ni bemor qo'l oyog'i uvishib keldi va bemorga trombolizis muolajasi bajarilganda, hozirgi kunda alteplaza ko'p davlatlarda qo'llaniladi. Oldin streptokinaza qo'llanilgan. Shu muolaja qilinganda bemorlar 3-4 soat ichida o'zlari yura olmay kelgan bemorlar o'z oyog'ida chiqib ketishadi. Odatda 24 soat davomida kuzatuvda bo'lishadi va ahvollari stabil bo'lgach uyga javob beriladi. Bu hozir ko'p rivojlangan davlatlarda qo'llaniladi. Agarda tromb juda ham katta bo'lsa, tromb ekstraksiya yo'nalishi bor, ya'ni trombolizis yordam bermaydigan holatlarda ham trombolizis qilinishi mumkin, qo'shimcha tromb ekstraksiya qilinishi ham mumkin. Bu bemor qayta o'sha bemor umumiy holatidan kelib chiqiladi. Tromb ekstraksiya shu tomirning ichidagi trombni tomir ichiga operatsiyasi bilan, endovaskulyar operatsiya bilan olib tashlash va bu ham birinchi 4 soatda yuqori natija beradi. Ya'ni tasavvur qiling, agarda bu muolajani olmasa, bemor invalid bo'lib qolish ehtimoli juda ham baland. Hozirgi kunda insultni yosharib borayotgani kuzatilyapti. Ya'ni 40 yoshda ham insult, 35 yoshda ham insultni kuzatilib bor. Oldinlar juda kam kuzatilgan bo'lsa, hozir soni ko'payishni boshladi. Ya'ni bu insonlar hayoti tezlashgani hisobidan, xotirjamlik yo'qligidan, doimiy fikr, tinchlik, xotirjamlikda yursa bemor, halovatda yursa, xotirjamlikda yursa, odatda insult o'z kattalarda ham uchramaydi. Ya'ni anamnezini bemorni yaxshilab so'ralganda qanaqa ishlaydi? Ko'p holatlarda asabiy yoki qo'shimcha boshqa kasalliklarini aytishadi bemorlar. Ya'ni asosiy yechim nima? Uchramaslik uchun
yosh payti yoki qarilik paytida ham desa, umumiy xotirjamlik, halovat, uyqu yaxshi bo'lishi, qon bosimi nazorati va boshqa kasalliklarni oldini olish yoki boshqa risk faktorlar deymiz, xavf omillari bor. Bu ichish, chakish, birinchi navbatda qon bosimi oshishi, gipertoniya kasalligi. Mabodo gipertoniya kasalligi bor bemorlar bo'ladigan bo'lsa, albatta har kuni nazorat qilishlari shart. Ikkinchisi bu qandli diabet kasalligi. Qandli diabet kasalligi ham insultni xavf omili hisoblanadi va insult rivojlanish darajasini oshirib boradi. Agar qandli diabet bilan bemorlar o'zlarini qondagi qand miqdorini doimiy nazorat qilsalar, bu ham muammo tug'dirmaydi aslida. Yurak kasalliklari, aritmiya. Aritmiya bilan bemorlar ko'p holatlarda dori ichib yurishadi va bu yurak ichida tromb hosil bo'lishi va vaqt kelib tromb yurakdan uzilib qon tomirlari bilan tepaga chiqib ketadi va qaysidir tomirga tiqilib qoladi va bu insult rivojlanishini ta'minlaydi. Shuni hisobga olib qon suyultiruvchi preparatlar va aritmiyaga qarshi antiaritmik preparatlarni bular doimiy ichib yurishlari kerak va kardiolog nazoratida bo'lishlari kerak. Semizlik. Biz bilamiz, milliy taomlarimiz juda ham kaloriyaga boy va bu har bitta insonga xavf omili tug'diradi, ya semizlik rivojlantiradi. Ko'p insonlarni qarasangiz, yosh katta, yoshlarda ham hammada semizlik bor, birinchi daraja kamida. O'zbekistonda bu juda ham ommabop muammo. Shuning uchun hozirdan biz sog'lom turmush tarzini yo'lga qo'ysak, ovqatlanishimizga e'tibor bersak, doimiy sport bilan shug'ullansak, insult rivojlanishi oldi olinadi yana. Indeks massa tela deyiladi. Indeks massa tela degani o'sha 1-chi, 2-chi, 3-chi darajadagi og'irlikni, semizligini, ortiqcha vaznni ko'rsatib beradi. Agar bu normada bo'lsa, insult rivojlanish xavf omilini yana bir xavf omilini oldini olgan bo'lamiz. Aytaylik, otasida insult bo'ldi, bolasida 100% insult bo'ladigan emas. Ya'ni kimdadir oilada insult bo'lgan bo'lsa, qo'rqmasligi mumkin, lekin qon bosimi, har xil shu insultni xavf omillarini oldini olib yurilsa, xudo xolisi ularda umuman kuzatilmaydi bu holat. Agarda bemorda nutq buzilishi, bir tomonda yoki ikkita tomonda ham qo'l oyoqda uvishish va bo'shashish, yurtinishda qalqib ketishi kuzatilsa, yuzdagi qishayish kuzatilsa, ya'ni og'izni bir chekasi qishayib qoladi, tishiz ko'rsatilsa, tish ko'rsatilganda bir tomon qishiq turadi. Shu simptomlar kuzatilsa, zudlik bilan tez tibbiy yordamga murojaat qilishlari mumkin. Va tez tibbiy yordam bir necha daqiqalarda kelib, bemorni aytaylik, mayli, yarim soatda kelsa ham, 4 soat ichida biz bemorni yetkazib olib borishimiz zarur bu yerda. Hozirgi kunda bizda yuqorida aytilgan trombolizis, tromb ekstraksiya hali amalga oshirilmayapti. Yaqin yillarda xolisi amalga oshirib boshlanadi. Busiz ham biz davoni 4 soat ichida boshlasak, nogironlik minimal bo'ladi va bemorni avvalambor hayotini saqlab qolish ehtimoli oshadi. Agarda bemor 4 soatdan o'tib ketdi, bemor o'zi his qilyapti, odatda boshim og'rib yuribdi deydi, bir tomonim uvishib turibdi deydi, kecha boshlandi deb keladi, uje bemor ko'tarib olib kirishadi uydagilar. Ya'ni biz bunday holatlarda ishemik achak yoki gemoragik achak atrofdagi bosh miya neyronlarini yetarli darajada zararlab bo'lgan. Biz bunday bemorlarning umumiy holatlarini yaxshilashimiz mumkin, lekin yetkazilgan harakat zararlanishini qisman o'ta kam foizda tiklaymiz. Biz batonul terapiya qilishimizdan maqsad bosh miya zararlangan hujayralarni tiklab qo'yish emas. Bosh miya 7-8 yil o'tgandan keyin, insultdan keyin zararlangan zonasi zararlangan, uni tiklab bo'lmaydi. Lekin buni asorati bor. Qanday? Qo'lda, oyoqda tonus oshib ketadi bemorlarda. Ya'ni harakatga bu juda ham keskin to'g'anoq bo'ladi. Ya'ni bemor yurganda oyoq bukilib qoladi, turaman deganda qo'l tortilib ketadi va bu kuchli og'riq simptomi bilan o'tadi. Og'riq bo'lgan sababli bemorlar yashash saviyasi tushib ketadi.
tasavvur qiling, har kuni endi yuraman desiz, og'riq paydo bo'lib qoladi. Yuraman desiz, og'riq paydo bo'lib qoladi. Ya'ni shu og'riq sindromlarni kamaytirish uchun bemorni reabilitatsiyasini to'g'ri olib borish uchun biz batulna terapiyani qo'llashimiz juda ham foydali. Bosh og'rig'i 3 xil turda asosiy turlari bor. Bosh og'rig'i 3 xil asosiy turlarda uchraydi. Hozirgi kunda migren bosh og'rig'i, zo'riqish bosh og'rig'i va klaster bosh og'rig'i. Klaster bosh og'rig'i qolganlaridan farqi haqiqatdan eng kuchli bosh og'rig'i hisoblanadi. Kerak bo'lsa, insonlar uxlab yotgan vaqti odatda ertalab og'riq kuchliligidan uyg'onib ketishadi. Ya'ni tasavvur qiling, inson uxlab yotibdi, xuddiki bosh shunchalik darajada og'riganini uyg'onib ketishadi va haqiqatdan ham bu suitsidgacha olib borish mumkin bu bosh og'riq. Albatta, bunday holatlarda nevropatolog nazoratida doimiy bo'lish, bosh og'rig'i xurujlar boshlanishidan avval doimiy davolanib yurish, xotirjam hayot, asabiy bo'lmaslik, yaxshi kayfiyat bu holatga juda ham katta ta'sir qiladi. Agarda bemorlar doimiy asabiy, halovatsiz, uyqusiz, tungi ishlarda ishlasalar, bu holatlar bosh og'riqlarining qaysi bir turi bo'lmasin kuchaytirishga olib keladi va yildan yilga kuchayib boradi. Yuqoridagi bosh og'riqlarni oldini olish uchun biz aytamizki, avvalambor bemorlar uyqusilarini yaxshilashlari kerak, xotirjam hayot, har bir mayda muammolarni deb o'zlarini halovatlarini yo'qotmasinlar va bu umumiy sog'liqlarini ham yaxshi darajada saqlashlarga yordam beradi. 3 shoxli nerv zarralashi 2 xil turi bor. Biri nevralgiya, biri nevrit deyiladi. Nevrit bo'lganda bemorlarda o'sha simptomlar qanday bo'ladi? 3 shoxli nervni innervatsiya qiluvchi zonalarda sezish buzilib qoladi. Aytaylik, uvish bo'lishi mumkin. Yuzlarni yuvganlarida bir tomondagi zararlangan tomondagi teri sezishi kamayishi, issiq suv, sovuq suv kamroq sezishi, ovqat yeganlarida o'sha ovqat yegan tomonlarida til sezuvchanlik kamayishi yoki o'zgarib qolishi, g'alati his qilyapman degan fikr bilan yurish mumkin bemor. Bu nevrit hisoblanadi. Nevralgiya yuqoridagi simptomlarsiz faqat og'riq bilan o'tadi. Ya'ni bemorlar bor, hech qanaqa simptomatika yo'q, faqatgina og'riq. Ya'ni funksiya buzilmagan bu nervda va nerv ta'sirlanganini hisobiga bemorlarda og'riq simptomi rivojlanadi. Ya'ni xurujli og'riqlar bir necha soniyadan bir necha daqiqagacha davom etishi mumkin. Xuruj bo'lgan paytda bemorlar juda ham bezovta bo'lishadi, hattoki yig'lab yuborishlari ham mumkin kuchli bo'lganda og'riqni. Xuruj yo'q bo'lgan paytlar bemorlar o'zlarini sog'lom his qilishadi. Ya'ni sog'lom odamda yurishadi. Buning davosi bormi? Bu holatni davosi bor albatta. Agarda bemorlar boshlanish davrida o'z vaqtida vrachlarga, nevropatologga murojaat qilsalar, albatta asoratsiz davolanish mumkin buni. Agarda bir necha yildan beri davolanib keluvchi bemorlar bo'ladigan bo'lsa, yiliga bir necha marta davo kursini olib yursalar, ahvollari yaxshi yuradi. Bemorlar bunday holatlarda odatda shoshib qolishadi operatsiyaga va operatsiyadan keyin ham o'ziga yarasha o'zgarishlar bo'ladi, ya'ni sezishda buzilish bo'ladi. Katta ko'p holatlarda, ya'ni operatsiya yo'li bilan lazerni ablyatsiya degan turlar bor operatsiyani hozirgi kunda O'zbekistonda olib borilyapti bu operatsiyalar. Ya'ni nervlarni sezuvchanligini ham bu operatsiyadan so'ng kamayadi yoki umuman sezmay qolishi mumkin o'sha zonada qilingan operatsiya qilingan zonada aytaylik labda atrofi, burun atrofi yoki peshona atrofida aytaylik qo'l tekkanda, yuz yuvilganda sezuvchanlik ham o'zgarib qoladi yoki umuman sezmay qolishlari ham mumkin. Igla refleksiya terapiya umuman olganda bu qo'shimcha davo turi. Albatta qo'ysa bo'ladi, bu bemorni o'zini xohishiga qarab. Olmasa bo'lmaydi yoki igla refleksiya terapiya olmasa bemor davo topmaydi degan joyi yo'q.
umuman igna refleksiya terapiya bu shak tabobat hisoblanadi va haqiqatdan insonlarga yordam beradi. Men o'zimni yo'nalishimda nevrologiyada bir qancha kasalliklarda qo'llab kelaman. Bu yuz nervi falajligi bo'lishi mumkin, uch shoxli nerv zararlanishi bo'lishi mumkin, nevrit yoki nevralgiyasi, insultdan keyingi tonus oshib ketishi, uyqu buzilishi, vegetativ buzilishlar, ya'ni masalan bundan avvalgi bemorimizda vegeta qon tomir distoniyasi tashxisi qo'yilgan, shunday holatlarda ham samarali metodika hisoblanadi. Ko'proq o'zimiz yo'nalishimizda ishlaymiz, ammo boshqa yo'nalishlarda ham ko'p ishlatiladi bu terapiya, ya'ni bu ham bir nevrologiya degandek bir yo'nalish, igna refleksiya terapiya. Har qanday kasalliklarda ishlatilish yo'nalishlari bor va albatta yurtdoshlarimiz professionallarga ishonsalar, murojaat qilsalar katta yordam beradi. Men o'zim ham o'z ish faoliyatimda buni keng qo'llab kelaman va ko'ramanki, igna refleksiya terapiya, ya'ni igna refleksiya terapiya olgan bemorlarimiz igna refleksiya terapiya olmagan bemorlarga nisbatan natijalar yaxshiroq. Va o'zim ko'zim bilan ko'rgandan keyin o'qib chiqib, men sertifikat olib, o'sha koreyalik mutaxassislarni o'rganganimizdan keyin o'zim amin bo'ldim shu metodika ishlashiga. Endoroz kasalligida hozirgi kunda yaxshi dori kurslari bor, natijalar ham yaxshi. Igna refleksiya terapiya olish mumkinmi yo'qmi? Qo'shimcha olsa bo'ladi albatta. O'zini nuqtalari bor. Ya'ni endorozda, ya'ni peshob ushlab tura olmagan bemorlarda, bu xoh kichkina bola bo'lsin, ham katta bo'lsin, o'ziga xos nuqtalari bor. Igna terapiya bu qo'shimcha davo sifatida qo'llansa bo'ladi albatta va natijalarni yaxshi erishsa bo'ladi. Davolash mumkin. Haqiqatda shunday tur insonlar bor, juda ham uyqusi qattiq. Ya'ni uyg'otsangiz ham ular uyg'onmaydi. Uyg'onish juda qiyin. Va turg'izib hojatga chiqarishlari kerak bo'lsa, o'sha ota-onalari turgan vaqt ham ko'zini ochmaydi. Ko'zini bir ochadi, ya'ni uxlayveradi. Turgan vaqt ham uxlashi mumkin. Kasallikmi? Ya'ni bu agarda elektroensefalografiyada o'zgarishlar bo'lsa, albatta bu patologiya hisoblanadi, ammo patologiya bo'lmasligi ham mumkin, ya'ni bemorning o'ziga bir xosligi, ya'ni miyani shunchalik darajada chuqur uyquga ketishi ham bo'lishi mumkin normal holatda ham. Ya'ni agarda elektroensefalografiyada har xil o'zgarishlar aniqlanmasa, bemorni uyqu rejimi bilan va aktiv hayot bilan tetiklashtirsak bo'ladi. O'zimiz praktikada ham bo'lgan bu. Bunday bemorlar odatda semizroq, tepsa tebranmas deyildi, shu har bitta harakatni orqasidan itarib yurib, u yoqqa bor, bu yoqqa bor qilib yuradigan bolalarda ko'p uchraydi demoqchiman. Ya'ni agar shu bolalarni to'g'ri yo'naltirsa, sal motivatsiya bilan, sport bilan aktivlashtirsa, uyqusi ham ancha joyiga keladi. Har qanday preparat haddan tashqari ko'p ishlatilgan bo'lsa bemorlarda, bu albatta zahar sifatida ishlash mumkin. Ya'ni Paracels degan olim bo'lgan, bu bir necha asr avval yashab o'tgan olim, juda ham aqlli gaplari bor. Ya'ni har qanday modda bu zahar, har qanday moddani zaharsizlantiradigan narsa bu uning miqdori. Ya'ni har qanday moddani ko'p miqdorda ishlatilsa, insonga bu davo sifatida emas, zahar sifatida ta'sir qilishi mumkin. Har qanday moddan kerakli dozada ishlatilsa, bu albatta foydali bo'ladi. Aytmoqchi bo'lganimiz, narkoz olish kerak bo'lgan vaqti albatta qilish shart buni. Ko'p narkoz olgani nisbatan organizmni umumiy kognitiv funksiyasini tormozlashga olib kelish ehtimoli bor. Va bunday bemorlarga maslahatimiz ko'proq aqliy faoliyat bilan shug'ullansinlar, ko'p kitob o'qisinlar. Gadjetdan foydalanadigan insonlar ko'p, bu sotsial
tarmoqlarda o'tiradilar. Ya'ni bu Facebook, Instagram, TikTok va ko'rsangiz, u yerda faqatgina hamma butun dunyoda hamma baxtli, faqat trenddagi videolar, kimdir yangi mashina olgan, kimdir gulni podarka qilgan yoki qimmatbaho bir narsalar sotib olganini qo'yadi. Ya'ni bu holatda bemorlar ko'rib, bu holatni ko'rib, xuddiki hammada atrofda hamma sharoiti zo'r, faqatgina ularda kamchilik degan fikr tug'ilyapti. Bu o'zimiz shu praktikamizda kelib chiqqan holda. Ya'ni bemorlarga bu narsa shu tomonlama ta'sir qiladi va depressiyaga olib keladi. Birinchisi, xuddiki hamma joy a'lo darajada hammada, faqatgina muammo ularda de. Birinchisi. Ikkinchisi, bosh miyada doimiy fikr. Ya'ni siz Instagramda yoki Facebookda o'tirsangiz, o'zingiz ham o'tkazib o'tirasiz ekranni. O'tkazib o'tirganingizda har xil informatsiya juda ham tez miya qabul qilishni boshlaydi. Va shu holatda fonovi rejim deymiz. Fon rejimida sizning miyangiz boshqa narsani ham o'ylab turgan bo'ladi. Masalan, ishxonangiz yoki qaysidir boshqa muammoni o'ylab, siz boshqa narsa haqida o'ylaysiz va bu organizmda, miyada konsentratsiyani bir joyga yig'ishni kamaytirib yuboryapti, tushirib yuboryapti. Ya'ni ko'p insonlar aytadi, xotiram pasayib ketdi. Yo'q, ularda xotira joyida, ularda konsentratsiya yo'q. Nimaga? Fonovi rejimda har xil muammolarni o'ylab, yana telefon, yana boshqa ish, 3 xil, 4 xil narsa bilan shug'ullanib o'tirishdi. Ya'ni bu holatlarda biz aytamizki, yurtdoshlarimizga bitta ish bilan shug'ullanish kerak. Dam olgan vaqtimiz, mayli dam olaylik. Ovqat yegan vaqtimiz ovqat yeylik, uxlagan vaqtimiz uxlaylik. Ya'ni bir necha ishni bir vaqtda bajaradigan bo'lsak, bu bizni bosh miyamizni bir joyga konsentratsiya yig'ish funksiyasini tushirib yuboradi. Xayolingiz har joyda bo'lgan hisobiga siz o'ylaysiz, xotiram tushib ketdi deb. Xotira tushishi yo'q, faqat konsentratsiyani bir joyga yig'ish funksiyasi tushib ketadi. Va bunga ham gadjetlar katta sabab bo'lib kelyapti. Va yana bir sabab uyqusizlik. Tuni bilan gadjetda o'tiradigan bemorlar bor. Insonlar bor, o'zimman bemor bo'lmasa ham, ya'ni yurtdoshlarimiz onlayn shuna kiring, o'zingizni Instagramingizga, Facebookingizga nechta odam o'tiribdi soat 1da masalan. Aytaylik, biz dejurstvoda bo'lib qolishimiz mumkin, navbatchilikda. Charchagan vaqtimiz dam olish uchun kirishimiz mumkin. Kirsangiz, aytaylik, juda ko'p odam onlayn o'tirgan bo'ladi. Endi bank ularni ham qisman qarshisidir, ish vaqti bo'lishi mumkin yoki dam olayotgan bo'lishi mumkin. Ammo biz tavsiya qilamizki, iloji boricha gadjetlarga soat 9 dan keyin foydalanish kamaytiring yoki umuman foydalanmang. Oddiy telefon tutganingiz ma'qul. Chunki ulardan chiqadigan nur, ko'zni stimulyatsiya, miyani stimulyatsiya qiladigan ekrandan chiqadigan nur juda ham baland gadjetlarda, ya'ni planshetlarda, kompyuterlarda. Tuni bilan agar gadjetlardan foydalansa, bu uyquni buzilishiga, miyani stimullashtirib turganini hisobiga olib keladi. Ya'ni uyqingiz o'chib ketaveradi, o'zidan o'zi fikrlashib, fikr kelgan hisobiga uyqingiz o'chib ketaveradi va siz odatiy ketadigan uyquga vaqtingizni yo'qotib qo'yasiz. Va tungi uyqu buzilgan hisobiga chuqur uyqu vaqti ishlab chiqariladigan dopamin, serotonin, melatonin gormonlari, gormon shasti deydi, ya'ni baxt gormoni deydi. Shu gormonlar ishlab chiqarilishi juda ham putur yetadi bu gormonlar ishlab chiqarishga va organizmda depressiya rivojlanadi. Siz aytishingiz mumkin, sutkasiga 8 soat uxlayman, 4 soat tunda, 4 soat kunduzi. Yo'q. Kechqurungi uyqu vaqti o'z vaqtida bo'lgani kunduzgi 10 soatlik uyquni ham o'rnini bosolmaydi. Tunda uxlang, 6 soat, 7 soat, o'rtacha 6-8 soat tavsiya beramiz. Aytaylik, soat 10 dan ertalab soat 6-7 gacha. Uje 6 soat, 7 soat. Yoki 9 dan ertalab 7 gacha. Bemor qanchalik charchashidan, yoshidan, qilayotgan ishidan kelib chiqib tavsiya beriladi va bunday holatlarda uyqu yaxshiligi, asab tinchligiga, kognitiv funksiya yaxshi saqlanib qolishiga, qilayotgan ishlari yuqori darajada bo'lishiga, ya'ni
ishchanlik koeffitsenti deyiladi. Ishchanlik koeffitsenti, ya'ni o'sha bemor qilayotgan ishi yuqori darajada. Tasavvur qiling, charchab uyg'ondi bemor, aytaylik, oddiy ishni ham yaxshi qila olmaydi, sifatli bajara olmaydi. Shundan kelib chiqib, biz aytamiz, gadjetlarni kechasi bilan ushlab o'ynaydigan bemorlar uyqu buzilishi 100% rivojlanadi va bu gormonal o'zgarishlarga olib kelgan sababli, ham asabiylik, ham boshqa kasallik, uyqusizlikka olib kelgan sababli og'ir asoratlar bilan kechishi mumkin.